Allohning fazli bilan, mustaqilligining sharofati bilan Parvardigori olamning ushbu xalqqa asl iymon va asl islomda suyagi qotgan ushbu xalqqa marhamati bilan 15 mingdan ortiq hojilarimiz haj amallarini to'la to'kis ado etib, alhamdulillah biz siz bilan bugun juma namozini ado etyaptilar. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Hazrati payg'ambar alayhissalatu vassalom aytadilar: Al-hujjaj wal ummar wufudulloh da'ahum faajabu fastaghfaruhu faghfara lahum. Hojilar, umraga borguvchilar, bular Allohning mehmonlari. Alloh ularni chaqirdi. Yaratgan Parvardigor ularni chorladi. Ular labbay deb ilohiy amrga bo'ysunib bordilar, duo qildilar, istig'for aytdilar. Alloh duolarini qabul, istig'forlarini ijobat ayladi. Payg'ambar alayhissalatu vassalom hojilar haqlarida duo qildilar. Allohumma g'fir lil haj va liman istaghfara alayhi al haj. Ya Alloh, payg'ambar alayhissalom Arafotda duo qilyaptilar. Ya Alloh, hojining hajini qabul qilgin. Hoji kimni haqqiga duo qiladi, uning haqqiga qiladigan duosini ham ijobat qilgin deb payg'ambar alayhissalatu vassalom aytadilar. Alhamdulillah, jonajon o'lkamizdan 15 ming, Allohu akbar. Jonajon viloyatimizdan taqriban 1000 nafar hoji hajga borib keldilar. 1000 nafar. 2005-yil hajga borganimizda 41 kishi boruvdik. 41 kishi butun viloyatdan. Undan keyin 125 taga ko'tarildi. Hojilarimiz Arafotda jamoat bo'lib duo qilar edilarki, "Ya Rob, bizni viloyatimizdan ham bir samolyot to'la hoji iloho chiqsa" deb. Alhamdulillah, bir emas 3-4 samolyot bo'ldi. Allohning marhamati bilan, fazli bilan, in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayra. Alloh qalblaringizda yaxshilikdan nishona bersa, yaxshilikdan nishona bilsa, albatta sizlarga yaxshilikni beradi deb Alloh marhamat qiladi. Allohdan so'raymiz, kim hajlar qabul bo'lgan bo'lsin. Bu yerga hojilar o'tiribdilar hozir. Arafot deganda ko'z oldilarida Arafotlar keldi. Mino va Muzdalifalarni esladilar. Alloh taolo qabul aylasin, vuquflarni ijobat qilsin. Bizni siz eshitib turganlar, borib kelganlar ham, bormaganlar ham havasimiz kelib o'tiribdi. Alloh taolo iloho, men ham boray. Said ibn al-Musayyib rahimahulloh, Sayyidut tobiin 40 marta haj qilgan ekanlar. 40 marta katta olim, minglab shogirdlarning ustozi, mamlakatning ilm rukunlaridan biri 40 marta haj qilgan ekanlar. U kishidan so'rashgan ekan, hajdan to'ymaysizmi debdilar. U kishi aytgan ekan, Robbimning rahmatidan to'yib bo'ladimi? Robbimning marhamatidan yuz o'girib bo'ladimi? Xudoyim marhamat qilsa har yil boraman deb Said ibn al-Musayyib aytgan ekanlar. Allohning marhamati bilan muhtaram yurtboshimiz qilib bergan katta sharoit, katta imkoniyat, din ishlari qo'mitasi boshchiliklarida katta jamoat, Mufti Hazrat O'zbekiston musulmonlar idorasi boshchiligida katta jamoat hojilarni, hajlarni chiroyli ado etish, ularni farzu vojibotlarini to'la to'kis bo'lishligi uchun xizmat qildilar. Alloh taolo iloho hammalaridan rozi bo'lsin. Alloh taolo kelajakda bizni sizni ham hajlarga, umralarga o'zi yetkazsin. Hojilarimiz sharoitlarini aytib, u yerdagi qilingan xizmatlarni aytib, hammalari lol, oson emas. Oson emas. Allohning marhamati, Allohning fazli. Hajlar muborak bo'lsin. Ibodatlar ijobat bo'lsin. Hajga ota-onalarni yuborganlar, hajga boshqa qavm muhishlarni yuborganlardan Allohim rozi bo'lsin. Bizlarga ham bu jamoatga ham inshaalloh har yil Xudoy taolo hajni nasib qilsin. Iloho ertalab samolyotga o'tirib, jumani Madina-i Munavvaraga o'qib, kechqurun qaytib keladigan darajada inshaalloh muomalalarimiz rivojlansin. Alloh vasiul mag'firah, karami keng zot, va huwa ala kulli shay'in qodir.
Har ishga qodirdir ul. Hayyu tavono qilur bir lahzada bilmasni dono. Bir lahzada Xudo bilmasni dono qiladi. Xudodan bexabar o'g'li hajga yuborguvdi, umraga yuboruvdi. Ka'bani shunday ko'rdi-yu, Ka'baning haybati uni nima qildi? Dono-yu tavono qildi. Alloh taolo iloho ijobat aylagan bo'lsin. Xudoyim hammalaridan rozi bo'lsin.